بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دارش مزجبر من سيد الأيام هجر ماسك مباري بوسن ماشي سارة باسكي جام خدم رب الله تبارك وتعالى أزنه رازق لرنا u jumadan bu jumagacha kamchiliklar nuqsonlar sodir bo'lgan bo'lsa va bo'lmasa o'zi g'ofur rohim bo'lgan zot shu ulug' juanida oziirat qilsin ilohim inshaalloh bugun sizlar bilan suhbatlashadigan mavzuimiz islomda bag'ri kenglik va o'zaro hamjihatlik degan mavzuda inshaalloh bo'ladi alloh nasib qilganicha barchamizga ma'lum islom dini o'zi tinchlik totuvlik salomatlik dinidir din deganda biz faqat ma'lum bir chegaradagi ibodatlarni tushunmasligimiz kerak din deganda faqat masjidni ichiga kirgandagi amallarni tushunmasligimiz kerak umuman olib qaraydigan bo'lsak har bitta insonni hayoti dindan iborat bo'lishi kerak bizda dindorlar deyiladi yoki diniy ishlar dunyoviy ishlar deydi mana shu eng katta xato mana shu gapni hammamiz yaxshilab bilaylik diniy ish dunyoviy ish diniy ta'lim dunyoviy ta'lim degan bugungi kunda so'z ko'p tarqalgan mana shu gap noto'g'ri gap hamma ishimiz o'zi diniy ish o'zi din degani alloh taborva taolo bandalarini adashmasdan dunyo oxirat rohatiga yetishlik uchun o'zi bir qonunni tushirdi shu qonun asosida hamma ishimiz shu asosda ketishi kerak biz avvalm ko'p aytdika namoz deganda din deb faqat namozni tushunmang din deb faqat hajni din deb faqat ramazondagi bir oy ro'zani tushunmang umuman har bitta mo'min musulmon insonni hayotidagi har bitta harakati din bo'lishi kerak jumladan olib qaraydigan bo'lsak mana hidoya degan bir katta asar bor marg'iloni rahmatulloh alay butun dunyo ulamo musulmonlarida mutabar fiqhiy kitob bo'ladi shu to'rt qismdan iborat bir qismi mana shu biz aytgan zohiriy ibodatlarga ajratilingan bir qismi tahorat namoz ro'za haj ana shu ibodat mana shu zohiran ibodat ko'rinishligiga bir qismi ajratilingan qolgan uch qismi muomalatga ajratilingan mana qaranglar ana shu butun islom dunyosidagi buyuk mutabar kitob hisoblanadi ma'lum bo'ladiki din doim inson manfaatini ko'zlaydi din doim insonlar dunyoda baxtli bo'lishligini ko'zlaydi chunki alloh taborava taolo mehribon robbimiz alloh qur'oni azimi shanda buyurgan buyruqlari mana shu ey nabiyim payg'ambarim biz sizga dinni baxtsiz bo'lishligingiz uchun tushirmadik aksincha siz baxtli bo'lsin deb tushurdik deydi demak bugungi kunda kim dinsiz yashayotgan bo'lsa bugungi kunda kim islom dini qonun qoidalaridan tashqarida yashaydigan bo'lsa u inson hargiz hayotida bir baxt saodat bir xotirjamlik halovat hech qachon ko'rmaydi buni o'zimiz ko'rib kelyapmiz shunaqangi odamlarnida mol dunyosi serob uy joylari ko'p kerak bo'lsa o'zini yig'ib qo'ygan pulini qanchaligini bilmaydigan odamlarni ham o'zim ko'rdim ammo uni hayotida din yo'q u din asosida umrguzoronlik qilmayapti shu sababdan uni hayotida halovat yo'q xotirjamlik yo'q ha azizlar bir narsani biz to'liq tushunaylik inson uchun in eng kerakli bo'lgan muhim xotirjamlik halovat degan buyuk ne'matni inson pul bilan sotib ololmas ekan gə. katta katta mansab sohib bo'lishi mumkin katta katta kursiylarga o'tirgan bo'lishi mumkin taxt sohiblari bo'lishi mumkin o'tdi shunday zotlar ammo ular shu taxtlarini shu kursilarini yig'ib qo'ygan mol dunyolarini evaziga xotirjamlik halovat degan ulug' ne'matni sotib topib ololmadi shular aksincha xotirjamlik halovat degan ulug' tuyg'u nima ekanligidan bebahara o'tib ketdi demak inson haqiqiy xotirjamlik halovat baxt saodatni agar istaydigan bo'lsa shunday ko'zni yumib islomda qabul qilish kerak islomda qabul qilish qanday qur'on va hadis bo'ldi qur'on va hadisda sizni hamma muammongiz aytib o'tilingan biz mana qur'on nozil bo'lgandan keyin qarab bir yarim ming yildan keyin dunyoga kelib turibmiz ammo bugungi kundagi ba'zi bir muomalatlar qur'on nozil bo'layotgan paytda bo'lmagan roso zamonlarda ammo bugungi kunda insonlar duch keladigan muammolarga ham bir yarim ming yil avval qur'on nozil bo'layotgan bir paytda yechimlar aytib o'tib ketilngan hunin uchun haqiqiy musulmon odam boshi berk ko'chaga kirib qolmaydi musulmon odam uchun boshi berk ko'chani o'zi yo'q mana shu haqiqatni hamma bilsin hayotda ko'p odamlar ichkilikka berilib ketyapti qumorga berilib boryapti ko'p xotin qizlar buzilib ketyapti oilalar buzilib ketyapti ana shularni yaxshilab borib surishtirib nimaga bunaqangi fojia nega bunaqangi falokat nega bunaqangi halokat deb o'rganib chiqqanligimizda biz boshi berk ko'chaga kirib qolgan edik degan javobni eshityapmiz boshi berk ko'chaga kirib qolyapti nima qilishni bilmasdan aroq ichib boryapti nima qilishni bilmasdan kashandalikka berilyapti shootga shu to'yib aroq ichganda yoki shu noz sigaret yoki bironta bir harom chekadigan narsani chekib iste'mol qilganda bir muddat boshimiz hayolimiz parishon bo'lsayu shu muammoni bir muddatgina biz unutsak deb oxir oqibat shu buzuq yo'lga kirib ketganlarni hayotda ko'ryapmiz bular har qadamda ko'rinib turibdi ko'p xotinlar ham bugun buzilib ketgan alloh panoh bersin nega meni boquvchim yo'q boshqam yo'q boquvchisi yo'q faqat bugun paydo bo'ldimi bundan bir necha ming yillar avval qolaversa saodat asri deb nomlanmish rasulullo akram alayhi vassalom zamonlarida eri yo'q ayollar bo'lmaganmi jihodlarda eri o'lgan ayollar bo'lmaganmi nega ular shunaqa qilib buzilib ketmagan chunki ularda masalan yechimi bor edi ularda din bor edi ularda shariat ularda qur'on bor edi inson doim ollohga yolvorib allohga intilar ekan alloh taolo mana bizga bitta yechimni berib qo'yibdi shu o'zi hamma dastur bo'lishi kerak hammaga mana shu narsa boshim bugun shunaqangi bir devorga urildiki yoar bola chaqamni boqishga chorasiz bo'lib qolganman na ilojdan o'g'irlikka qo'l urdim na ilojdan shunaqangi fohishalikka qo'l urdim deydiganlar eshiti bosin bu gapni xudo taolo buni yechimini aytib qo'yibdi qo'yibdiq kim agar allohga taqvo qilar ekan bas unga biz chiqar eshikni ko'rsatib qo'yamiz deydi xudo bir yo'lga borib qoldingiz hech chiqaolmayapsiz muammodan mo mushkullar girdobida qolib ketdingiz inson nima qilishni bilmaydi hattoki ota onasi ham unga yo'l ko'rsata olmaydigan bir vaziyatga tushib qolgan paytingizda oxirgi chorani qarang qur'onda ollo aytyapti bandam sen bu yo'ldan chiqishni yo'lini topolmayapsanmi o'sha yerda to'xtagin to'xta mana shu yerda robbingga taqvo qilgin shu boshi berk ko'chadan chiqar yo'lda biz o'zimiz senga ko'rsatib qo'yamiz dedilar janob payg'ambarimiz rasulullo akramlomga ilk iymon keltirganlar habasistonga ko'chib ketishga majbur bo'ldi makka mushriklari kun bermasdi ularga o'zi sanoqli oltmish yetmish kishi atrofidagi kishi edi shular habishstonga hijrat qilishga rasulullo akram aaasalom buyurganlarida ularni ichida makkani eng zo'r liderlardan bittasi abu sufyon edi makkani 12-13 kishi boshqarardi bularda hokim podshohlik hukumat degan narsa bo'lmagan shunaqangi katta katta kiborlar puli ko'p odamlar boshqarardi makkani makka bilasiz o'sha zamondagi eng savdo sodiq rivojlangan bir zo'r markaz edi chunki u yerda Ka'ba turli bor edi ammo insonlar dinsiz edi islomsiz yasharedi shu safarga ketganda kimsan abu sufyon makkani eng katta kiborlaridan eng katta raislaridan bo'lgan insonning ham qizlari bor edi barra bint abu sufyon qabashistonga borganda eri o'sha yerda vafot etdi vafot etganda ham eri bir kun tush ko'ribdi abu sufyonni kuyovi tush ko'ribdi tushida yuzlari qop qora bo'lib ketgan emishda dindan chiqibdi uyg'onib qarasaki o'sha tushdi bu barra e ibn binta abu sufyon ham ko'ryapti xotini ham ko'ryapti shunday turdi ikkalasi bir, bir xil tush ko'rdi turib ey saidim tushimda yuzingizni qaro bo'lganligini ko'rdim tushimda siz dindan qaytibsiz deganda de, ha ey xotin men shunaqa qilmoqchiman nima qilmoqchisiz dindan qaytmoqchiman e shuncha masofadan yo'l yurib kelganingiz endi qayerga ketadi rasulullohga -e, bayat qilganingiz qayerga ketadi qaradi bu dinda men yaxshilik ko'rmadim bu dindan tark etmoqchiman shu kuni islom dinini tark etib xristian bo'lib kechqurun o'lgan ekan alloh bano bersin judayam xunuk xotima ayanchli xotima shuncha ish bo'lib o'sha yoqqa borib kofir holatda o'ldi ana endi ayolni holini ko'ring ayolni holini ko'ring barraiabusu holini ko'ring bitta qizchalari bor qizim yaqinda tug'ilgan qiz qiz bola uni ustiga o'g'il ham emas o'zini yurtiga sig'masdan o'zga bir yurtdan borib qo'lin topib turibdi hali u yerda hech kimni tanimaydi oshna og'ayin akaga qarindosh urug' yo'q u ayol nima qilishi kerak fohishalik qilish kerakmidi qaytib kelish kerakmidi ha bizni bugungi tilda aytganda yo'q bunaqangi joholona fikrda hattoki hayolini bir uchiga ham keltirmadi ularda din bor edi qur'on bor edi o'sha ayolni holini bir ko'z oldingizga keltirib ko'ring qaytib kelsa albatta mushrik otasini diniga kirish kerak agar mushrik otasini diniga kirmasa ota qabul qilmaydi ota bundan voz kechgan farzanddan allohga yig'iladi ey robbim haqiqiy ojiz qoldim haqiqiy zaif qoldim robbim endi men nima qilayn chorasizlikni qarang mana chorasizlik xudoga taqvo qildi robbim men ko'chaga qizim uchun o'zim uchun rizq axtarib chiqmayin hamiyatim nima bo'ladi or nomusim nima bo'ladi robbim shuncha masofaga senga bo'lgan taqvoyim uchun kelib turibman deb qarang allohga qanaqangi duo qildi ey robbim menday bir zaifa bandangni ojiza banda tashlab qo'yarmiding agar men bilgan qudratli robb bo'lsang hargiz meni tashlab qo'ymaysan dedi xudoyi taboraka taoloni shundaqangi bir taqvoli bo'lgan bandai ojizasiga bo'lgan rahmati marahmatini qarang kimsan habohistonni podshohi bo'lgan najoshiy sovchi bo'lib keldi bu kishiga sovchi bo'lganda ham kimga rasululloh akram sollallohu alayhi vasallamga sovchi bo'lib keldilar mana allohni rahmatini qarang rasulullohni hayollarida ham yo'q bu voqea taqvoni mukofotini qarang oddiy bir musulmon yoki sahobaga ham emas kimsa rasululloh akram sallallohu alayhi vassallamdek zotga zavjay mudtahara bo'lish qiyomatga qiyomatgacha keluvchi mo'minlarga umul mo'min bo'lish baxtiga muyassir bo'ldi shu zot sharifa rasululloh nikohlariga oldilar nikohlariga olganlaridan keyin isming xunuk ekan deb ummu habiba qizchasini ismlari habiba edi ummu habiba deb nomladilar bir kun kelib mushrikki otasi keldi qizimni sog'indim qizimni ko'rishim kerak deb qizini hujralariga kirganlarida shunday borib o'tiruvdilar otajon kechirasiz bitta o'rningizdan turing dedi shunday turuvdilar otasi o'tirgan ko'rpani yig'ishtirib olib endi o'tiring yerga dedi qizim meni ko'rpachaga loyiq ko'rmayapsanmi yoki ko'rpachani menga loyiq ko'rmayapsanmi deganda yo otajon bu ko'rpani sizga loyiq ko'rmayapman dedi bu ko'rpa sizga loyiq siz bu ko'rpaga loyiq emassiz dedi sizdi de ko'rpaga loyiq ko'rmayapman nega chunki bu ko'rpaga rasululloh o'tirgan dedilar siz mushriksiz rasululloh esa allohni yerdagi eng buyuk sivii payg'ambaridir sizday mushrikka mushrik odam rasululloh o'tirgan ko'rpaga o'tirishga noloyiq dedilar chunki alloh taolo qur'onda mushriklar darhaqiqat najas degan ota siz de müşrik najassiz dedi bugun qaysi ayol shu jur'atni qila oladi otalarga qarab qizlar shunaqa deish kerak ekan demoqchi emasmiz bu juratni javobini qarang qizim sen senme huzurimdan ketganligingdan keyin senga juda ham ko'p yomonliklar ki kelibdi deb chiqib ketdi Orda ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin shu juratli qizini duolari sababidan shu ota musulmon bo'lib ketdi kimsan am roziyallohu anhu bo'lib ketdi oxirida ha azizlar demak biz bugungi kunda ana shunaqangi jur'atli musulmon bo'lishligimiz kerak biz bugungi kunda boshi berk ko'chaga kirib qoldim endi o'g'irlikdan boshqa imkoniyatim yo'q demang ana shunday adashib jaholat girdobiga shumg'ib borayotgan erkak ayollarga bu gapni yetkazaylik xudodan taqvo qilgin xudodan qo'rqqin to'g'ri ularni davosi ham bir jihatdan to'g'ri ikkita bolam bor uchta bolam bor borib yashaydigan joyim yo'q men majburman shu yomon yo'lga kirishga degan bir, şey bir davoni qiladi ammo undan so'rab ko'ringchi sen shu ishni işte tanlashdan avval xudoga taqvo qilib ko'rdingmi sen mana xudoga taqvo qilganlarni bittasini aytyapmiz bunaqangi misollar minglab turibdi Bugun voqealar hayotda bo'lgan voqealar bular hammasi haqiqiy tirik mo'jizatlar bo'ladi mana bularni bugun biz aytishligimiz kerak demak islom ana shunday bir ulug' mo'tabir dinki islomga kirib musulmonman degan insonni hech qachon hech qachon boshi berk ko'chani ko'rmaydi inshaalloh oldidan berk ko'cha boraverdimi olloh taolo unga o'zi yo'lni ochib berib qo'yib qo'yaveradi